Bolla qalaysizlar. Barcha uchun yangi yil aksiyasini e'lon qilamanlar uchun bomba viskitga yaqinda Telegramdan vapros o'tkazdik. Qaysi tovar uchun aksiya e'lon qilaylik deganimizda kalonkalar uchun degan vapros tanlagan ekansizlar. Marhabo. Qarochi ketdi. Hamma kalonkalarga aksiya e'lon qilamiz. Bitta ishni ko'ringlar. Qarilla bolalar. Kitayskidan boshlab original kalonkagacha hammasi mavjud. Pioneer 600 tali, Kitayski, Vietnam 500 tali, 600 tali, 700 tali, 450 tali, 450 tali va kichkina 10 razmerdagi kalonkalarimiz hammasiga aksiya e'lon qilindi. Qolgan ma'lumotlarni bilasizlar. Qayerga murojaat qilishingiz kerak? Qayerda nomi bunaqa narsa bo'lishga ruxsatim bormi?